Bilasizmi, O'zbek Amerikaga bormoqchi edim. O'ylab qarasam, u yoqqa menga nega nima deyman o. Endi men Antarktikaga borgim kelib qoldi. Hozir hamma narsa shu yoqda bo'lyapti-ku. Ha? To'g'rimi? Xullas, bu yoqqa borib nima qilasan demoqchimisiz? Bu yoqqa borib katta katta muzlar ko'rmoqchiman. Ha, keyin birinchi navbatda qilayotgan ishim zo'r qilib bu yoqqa borib o'ylanmoqchiman, siqilmoqchiman borku. Nimalardir miyam bilan muhokama qilib, shu yoqda hal qilib kelmoqchiman. Onasi bilan bu yerda chuvin, pashsha. U yog'ingdan o'tib chiqadi, bu yog'ingdan o'tib chiqadi. Hech tinchlik yo'q. Uyqungda o'ylayyotasan barak, onasi bilan bu chivin seni chaqmasa, bu yoqdan o'tib chaqib ketmasin, bu yoqdan o'tib chaqib ketmasin, o'zingni зашита qilyapsan barki. Xullas, men Antarktikaga borgim kelib qoldi. Xullas, menga oq yo'l tilanglar. Xudo xohlasa, bir uxlab tursam Antarktikaga boraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.